Alaykum, obunachilar. Klientlarga oson bo'lishi uchun промзона dan tushish, пожарный komanda. Пожарный komanda oldida shunday gezani reklamamiz qo'ydik. Pastiga o'zimizga qarashi oshnamizga bitta ishxona ochdi. Balon to'g'irlash, diskadan qayrilganini, краска qilish, hamma narsalarni qildi. Bu ishxonamiz bazani ichida. Mana reklamamiz yana bitta qo'yildi, yana mana oshnamizni qilayotgan ishini ko'rsatamiz. Mana har xil diskalar bor, kerak bo'lsa qo'yib beradilar. Mana ishxonamiz bittasi. Балансировка si, har xil apparatlar olib kelingan. Diska to'g'irlaydigan, shiladigan, diskalarni, mashinalarni shilib tayyorlab beradigan chiroyli. Mana shilingan, ha. Ideal chiqqan ekan. Kimga xizmat kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Haligi biz ishxonamizga kelib turib, qayerda to'g'irlataman deyilsa, oldimizda bor. Yana ham yaqinroq bo'ldi, xudo xohlasa. Mana. Shunda kelasizlar, chapga burilasizlar, to'g'ri. Mana man brigadirni ko'rsataman. Darvozadan to'g'ri kirib olasizlar. To'g'ri kelasizlarda. Mana shu o'ng qo'ldagi birinchi ishxona bizniki. Mana moshina qabul qilib olganmiz. Mana shu yerga kelasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.